Assalomu alaykum. Endi Revit'da harakatlanishni bir ko'rib chiqishimiz kerak. Ya'ni bu narsani tushuntirmagan ekanman. Shuning uchun hozir Revit'da qanaqa qilib harakatlanishni ko'rsatib o'taman. Misol uchun yaqinlashtirish, uzoqlashtirish, surish, bu yoqqa 3D vidda aylantirish, shunga o'xshagan narsalarni ko'rsatib o'taman. Xo'p, undan oldin bitta default sport chizing. O'shanda tushunarliroq bo'ladi. Misol uchun bitta default chizdim, bo'ldi. Endi harakatlanish qanday bo'ladi? Biron bir sichqonchada mishkani ya'ni sichqonchani g'ildiragini shunchaki bosgan holatda bossanglar, ya'ni g'ildiragini o'zini bossanglar, bosib turgan holatda o'ngga chapga aylantirishimiz mumkin. Bu vaqtda sizlar qaysi nuqtadan qarayotganinglar o'zgaryapti. Ya'ni obyektimiz o'zgarmayapti. Qaysi joyda turgan bo'lsa, 0 nuqtada turgan bo'lsa, 0 nuqtada turibdi hali ham. Ya'ni bosib turgan holatda qaysi nuqtadan ko'rishimni o'zgartiryapman. Keyingisi o'sha sichqonchaning endi g'ildiragini oldinga aylantirish, yaqinlashtirish bildiradi. Orqaga aylantirish, uzoqlashtirish bildiradi. Endi o'ng tarafini bossanglar, oxirgi misol uchun последний komandada oxirgi ishlatgan komandalarimiz ko'rsatadi. Chap tarafga bossanglar, prosta hech narsa o'zgarmaydi. Lekin bosib turgan holatda bundoq qilsak, ko'rib turibsizlar, o'zgaradi. E'tibor beringlar, AutoCADda ishlaganlar ancha yaxshi tushunadi bu narsani. Mana bosib turib, sichqonchani o'ng chap tarafini bosib turgan holatda o'ng tarafga o'tsam, ya'ni rectangle chizyapti-yu, turbocha chizib beryapti, ramka chizib beryapti. Ramka ham ikki xil. Chap tarafga o'tsam shtrixli, o'ng tarafga o'tsam oddiy chizib ko'rsatyapti. Bu nimani bildiradi? Chap tarafga o'tgan paytda shtrixligi bunda bossam, ramkani ichiga kiradimi, kirmaydimi? Ya'ni tanlayotgan nuqtamni, tanlayotgan ramkamni ichiga kiradimi, kirmaydimi farqi yo'q. Faqat tanlasa bo'ldi. O'shani tanlab beraveradi. Ya'ni ichiga kirsa, ichiga kirish shart emas. Lekin o'ng tarafdan, ya'ni chap tarafdan o'ng tarafga qilib tanlasam, qaranglar, tanlamayapti. Qachon tanlaydi? To'liq kirsa. Mana bu devolim to'liq kirdi. Bu degani to'liq tanlayotganligini bildiradi bu devolda. Bossam, mana qo'yib yubordim, bo'ldi, mana tanlab ko'rsatdi. Mana shunaqa. Bunda esa farq yo'q. Ozgina uch tegsa ham yetadi. Ozgina uch kirsa ham yetadi. To'liq ko'rsatamiz. Xohlasangiz bundoq qilib olib kelib qo'ysa ham bemalol ikkalasini tanlab ko'rsatadi. Любой komandada xohlagan komandalardan, ya'ni ishlayotgan paytlarda chiqib ketish uchun mana e'tibor beringlar. Sichqonchani kursoriga, ya'ni mana bu oddiy обычный holatda, ya'ni defaultning sichqonchada turibdi. Misol uchun kursorida ko'rinishi. Bu ba'zida o'zgarib boradi. Komandaga o'zgartirgan paytimizda, misol uchun bunaqa o'zgartirganda boshqacha bo'lib qoladi. Ana tagiga qaranglar. O'lcham uchun o'zgardi. Xohlasam bunaqa bo'lib qoladi. Shu o'zgarib boraveradi. Misol uchun bunaqa bo'lib qoladi. Shuning uchun kursorga juda ko'p e'tibor beringlar keyingi darsliklarda. Nimadir o'zgartirayotgan paytimda kursor boshqacha bo'lib qoldimi, demak komandada turibdi yoki komandadan chiqib ketdimi? Komandadan oddiy turgan bo'lsa, sichqonchada mana shunday holatda turgan bo'lsa, hech qanaqa komanda faol emas va oddiy holatda turganligini bildiradi. Xohlagan komandalardan chiqib ketish uchun escape deb bosasizlar. Escape deb qayta bossanglar chiqib ketadi. Yoki prosta mana burchakda turgan izmenit deb bironta bosib qo'ysanglar bo'ldi. Ya'ni oddiy holatga qaytib qoladi yana. Xo'p. Endi uchani bossak, mana bu tepadagi yoki vidga o'tib turib, uchani bossak, 3D vidga o'tib beradi menga. Urvinlarim boyaga chizgan, bundan oldingi darslarda chizgan urvinlarimizni ko'rib turibmiz. Endi bu 3Dda qanaqa harakatlanadi? Shiftni bosib turgan holatda sichqonchani g'ildiragini bosib tursanglar, aylantirib, xohlagancha aylantiradi. Bu nimaga nisbatan aylanadi? Buni ko'rish uchun, ya'ni markazga nisbatan, ya'ni 0 nuqtaga nisbatan aylanadi. 0 nuqta yokida 0 deb yotibman boydan beri. U nima? Mana pastda lampochkani bossanglar, mana pastdagi mana bu narsada kelib chiqadi. Bu nima? 0 hisoblanadi. AutoCAD, 3D Max yokida boshqa dasturlarda ham 0 nuqta hisoblanadi bu. Ya'ni sentralniy o'q hisoblanadi. Shu joydan, misol uchun kimdir shu yerdan shu 0 nuqtadan uzoqroqda ishlaydi, kimdir yaqinroqda ishlaydi, kimdir markazda ishlaydi. Biz esa Revitda bunda markazda ishlashimiz kerak. Aylantirayotgan paytimizda yokida harakatlanishda oson bo'lishi uchun keyinchalik boshqa odamga eksport qilib tashlaganimizda ham bu oson bo'ladi o'zimizga.
ya'ni unga ham yuklab oluvchiga ham sensor o'qda bo'ladi. Agarda misol uchun avtokadda ishlovchilar ayniqsa devor lampochkani o'chirib yoqolmay, ya'ni o'chirib devorni misol uchun chekka joylarga tisib ketgan bo'lishi mumkin. Misol uchun mana bu joylar tizilsa ancha muammo tug'iladi. Bolalar e'tibor beringlar, mana bu narsalar bu vaqtinchalik narsalar. Bularni bizlar ko'pincha o'chirib tashlaymiz interyerda. Kerak emas, o'zimiz tizamiz kerak bo'lsa. Buni xohlasa o'chirib tashlashlar yoki qoldirishlar mumkin. Bu Adeskani, ya'ni Adeska deb Revitni o'zini standart qoldirgan narsasi bu. 0 nuqtani o'chirib qo'ygan shuning uchun. Va menda misol uchun shtrix chiziq orqali 0 nuqtani o'zimga ko'rsatib qo'yganman, ko'rinib tursin deb. Xo'p. Endi 0 nuqtani tushundinglar. Xo'p, harakatlanish 3D vidga o'tgan paytimizda shift bosib turib bemalol aylantirib ko'rishimiz mumkin. Hozir esimda turgani, misol uchun shular keyinchalik yana darsliklar davomida ko'rib boraveramiz. Tepadagi mana bu panellar nima chiqib turgan, mana uzuncha chiqib turgani nima? Mana uровень 1, uровень 2 bular bitta proyekt yoki proyektdan proyektga ochgan paytlarda o'tib yurish uchun kerak bo'ladigan, xuddi qaydnomaga o'xshaydimi, shunaqa desanglar ham bo'ladi. Ya'ni bundan bunga o'tib yurishimiz mumkin bo'ladi shunda. Sakrab bemalol. Misol uchun keyinchalik 3-4, 1-qavatlarni hammasini ochgan paytimizda 1-qavat, 2-qavat, 3-qavat yoki 3 ta vidga o'tib turib bemalol shu yerda aylanib o'tib yuramiz. Tushunarli? Tak. Keyingisi Revitda yana savol tug'ilgan ekan. Mana bu naqa panel, mana bu lentamiz ba'zida kichkina bo'lib qolyapti yoki yozuvli bo'lib qolyapti. Shuni qanaqa to'g'rilasa bo'ladi? Ya'ni sizlar arxitekturniga prosta farqi yo'q, arxitekturnik konstruktivniy farqi yo'q. Arxitekturni turib, misol uchun 2 marta bossanglar, mana bu holatda bo'lib qolgan bo'lishi mumkin yoki mana bu holatga o'tib qolgan bo'lishi mumkin sizlarda. Mana bu holatga o'tib qolgan bo'lishi ham mumkin. Ya'ni yoniga kelgan paytda ishlashi mumkin. Bosaman, keyin ishlaydi. Biron biri bosaman, yopilib qoladi yoki shu ochiq turgan holatda turadi. Ya'ni ishlab turgan bo'ladi. Va kimga qanaqa qulay? Ya'ni kimdir shunaqa uslubda ishlaydi, kimdir boshqacha uslubda. Misol uchun men o'rganganim, ya'ni o'rganib kelayotgan, keyinchalik ham o'rganayotganim. Xuddi shu uslub, ya'ni 2 marta bossanglar, shuni o'ziga, mana bu devorda yo'q emas. Buni ustiga 2 marta bossanglar, o'z holiga keladi, mana shu holatda. Puxta stil. Qaysi qanaqadir uslubda ishlash, qanaqa stilda ishlash o'ziga bog'liq narsa. Shu narsa. Keyin ba'zilarga mana bu narsani bistro komanda degan narsa bor. Shuni yo pastga qo'yib qo'yish yoki mana bu joyga qo'yib qo'yish masalasini so'rashadi. Prosta buni bosib turib, tak. Menda asosan shu joyda turgani yaxshi. Bistro доступ desak, добавить, разделить. Unda yo'q, bu boshqa o'chirib tashlaydi bu narsani. Bizga u kerak emas. Mayli, qolaversin hozircha. Hozircha shu bo'ldi. Demak, keyingi darsgacha stop. Rahmat.